Assalomu alaykum Master kanali obunachilari, YouTube chorva ishqibozlari. 2024-yil 5-may sanasi, haftaning yakshanba kuni Toshkent viloyati Yangiyo'l tumani nasllik buzoqchilar fermasidamiz. Har doimgidek 10 bosh buqachamiz bor. Shularni qisqacha video obzor qilib beramiz. Kanalga obuna bo'lib, bittadan like tugmasini bosishni unutmanglar. Xudo xolisa, videolarimiz sizlar uchun, kamchilik xatolar uchun oldindan uzr so'rab qolamiz. Qo'ldan kelgancha chiroyli video obzor qilib berishga harakat qilamiz. Ko'rib, xudo xolasa maza qilasizlar imkon qadar. Buqachalarimiz 10 bosh, qorovli nemis paroda, bitta Estoniya ham bor, gibridlari ham bor, oq ko'ngil insonligi anaqa oqlardan ham bor mana. Hay jonivorlar, bularni qarang. Mana. Bularimiz bir haftalikdan bir oyligacha bo'lgan sut emdi buqalari. Sigirga qo'shsanglar ham bo'ladi, o'zini alohida boqsanglar ham bo'ladi. O'zini alohida mana bu tulkalardan ham qo'shib beramiz. Bemalol muammo bo'lmaydi. Jami buqalarimiz 10 bosh. Mana. Bunimiz quloq raqami 12 ekan. Kattalaridan bilaman. Har jonivor. Mana sifatiga, kachistvasiga o'zingizlar e'tibor beringlar. Mana birontasi bir ich ketgan, unaqa narsalar yo'q, akalar. Xo'p, bunimiz mana quloq raqami 12 ekan. 812. Qulo raqamini oxirini aytaman. Xo'p, mana bunimiz 10 ekan, bunimizcha boshqacha ekan. Ay jonivor, mana. Mana ham qaranglar. Mana. Jonivor. Kimga ma'qul bo'lsa aloqaga chiqurasiz. Oyoq qismlari, tan joni, mana bosh qismlari, tumshuqlariga e'tibor beringlar, akalar. Mana badallariga. Sifatini olaman degan kukalar aloqaga chiqurasizlar. Mana bunimiz ketdi. Bunimiz 15 ekan qulo raqami 815. Hammasi bu qo'l akalar. Mana. Unga e'tibor beringlar. Bir haftalikdan bir oylikgacha. Mashinalar o'zi bir oylik bo'lgan, akalar. 27 kun, 28 kun, bir oylik. Mana. Xo'p, bunimiz Eston 75. Buqacha bu. Estondan o'zi bitta akalar. Mana buqacha. Buni ham sigirga qo'shsanglar ham bo'ladi, o'zini alohida boqsanglar ham bo'ladi. Qulo raqami 75 ekan, Eston. Xo'p, bunimiz 16 ekan mana. Chiroy. Hay, hay jonivor. Egasi ko'rayotganini bilib turibdi, 16. O'zini ko'rsatdi, qarang. Aha, badallariga e'tibor beringlar, oyoq qismlariga ana. Sog'lomini o'ynab turganini olinglar akalar. Mana oyoq qismlari. Mana. Mana quloq raqami. Hozir quloq raqamini ko'rsatib o'tiraman. 16 quloq raqami mana bel qismlari. Zotga, naslga ham bo'ladi akalar. Bularni ertaga bulardan tug'ilgan sigirlar ham, qunajilar ham, xudo xolisa yaxshi sutli sigirlar bolalarida bular. Ular ham bo'ladi, lekin hammasi mehnatga bog'liq. Mana bunimiz buqacha. Hay jonivor. Quloq raqami 814 ekan. Eng kichkinalarimiz shularimiz mana. Mana, tumshuqlariga e'tibor beringlar. Ay, kichkintoy. Bitta voy. Mana. Hay, mana oyoq qismlari. Buqacha bunimiz. Mana. Quloq raqami 14 ekan. Mana 13. Mana 13. Mana. Kallalarini qarang buni. Hay jonivor. Mana. Bular eng kichkinalari, mana shu ikkalasi. Mana oyoq qismlari, mana molli badallari. Videoda kamchiliklar bo'lsa uzr so'raymiz. Mana sigirga qo'shib olsanglar bo'lmi akalar bularni. Sut sotib bar pulni yig'ib bo'lmayapti. Shu mol katta bo'lib qolsa, bitta molingiz ikkita bo'ladi. Xudo xolasa. Sajoyingda tur. Ha jonivor, ko'ziga e'tibor bering. Ha qarang, ha jonivor. Gibridimiz quloq raqami 24. Gibrid ishqiboz akalarimga mana svintalga qo'shsanglar bormi? Svintal hozir kecha kunduzi sal kamyobroq bo'lib qoldi. Mana gibrid olaman deganlarga. Mana mol tanjoni sog'. Bleski o'lmagan. Agar ichi ketgan boshqa qilgan buzoq bo'lsa, buzoq yaltiramaydi. Biladiganlarga uchun emas bu gapim, bilmaydigan akalarimga endi kimdir qiziqadi, boshqa qiladi. Aytib o'tish vazifam. Mana bunimiz ham quloq raqami 24 ekan. 24. Quloq raqamini aytib o'tishim sababi aksariyat mijozlarimiz musofirdan turib olishadi. Shuning uchun uyga borganda yangalarim kutib olishadi, kenaylarim kutib olishadi. Quloq raqam nechi kelibdi? Mandaqa nomer kelibdi. Shuning uchun quloq raqamini aytib o'taman. Mana. Mana, ay jonivorlar. Yo'llaring ko'paysin sallani. Mana, ha qarang. Ha qarang. Hammasi sog'lom. 19. Xo'p, mana. 19. Ay, mana, oppa ularga. Navbat. Xo'p, bunimiz quloq raqami nechi ekan? 19 ekan mana. Mana, oyoq qismlari. Badallari, tumshug'i, quloqdagi nomeri. Ey jim tur. Bunisi 20. Bunisi mana 20-si. Ikki boshi oqidan bor.
kimgadir qora jentra yoqadi, kimgadir oqi yoqadi, kim qaysi assortiment bor, xudo xolasa kelib ko'rib yoqqanini shu jiyanlarimni yuboringlar, o'zingizlar kela olmasangiz kelib ko'rib olishsin. Boqish ratsionlarigacha o'rgatib, qo'ldan kelgancha chiroyli qilib beriladi. Eng qizig'i bularni narxida xudo xolasa bir joyda bo'lsa yana yaxshi. Endi kimidir qurbi bittaga yetadi, kimidir hammasiga yetadi. Endi donalabga ham sotilaveradi. Xo'p, bularni narxlariga keladigan bo'lsa, bir joyda bo'lsa 5 million 800 ming so'mdan deyapmiz. Ozgina xayri bor. Etilayotgan pullar ichida, bu yog'i Andijon, bu yog'i Samarqandgacha dastlabkasi ichida. Lekin Qashqadaryolik, Buxorolik, Xorazmlik, Qoraqalpoqlik akalari hamma 12 ta viloyatga qilib beryapmiz. Lekin nima deydi? Sal nari berilsa bo'ladi. Borni aytib sotish kerak. Telefon qo'yursin, gaplashamiz, nayrang o'ynatib chaqirib olish yo'q. Aloqaga chiqinglar. Ko'p mamimol deylar. Kelishilgan holatda chiroyli qilib beramiz. Endi mana bunaqa maydasini olgan odamga o'tib berish kerak. Kattasini olgan odamga ozgina qo'shiladi puli. Rozi-rizochilikda, xursandchilikda ishimiz bitib o'radi, xudo xolasa. Hamma yaxshi niyatda mol boqadi. Hamma yaxshi niyatda mol sotadi, to'g'risi. Kevuringlar, xudo xolasa, chiroyli qilib qilib beramiz. Sifatiga o'zingizga baho beringlar. Boqqan ko'kalarimiz ham duo qilib qo'yish esingizdan chiqmasin. Nomerlarimiz 99 dek kodi bilan 825 4-9, 99 dek kodi bilan 530-0757. Manzilimiz Toshkent viloyati Yangiyo'l tumani Bitonkada joylashgan fermada nasilli buzoqchilar fermasidan. Mana, bolalarga e'tibor beringlar. Birontasini bir ayb nuqsoni yo'q, bo'lsa shartta borini turamiz. Sifatini olaman degan ko'kalar, qidirganlar, izlaganlar kelaverasizlar. Faqat telefon qilinglar. Yo'lga chiqotdim desanglar, masalan, kimdir savdo qilib turgan bo'lishi mumkin. Kelguningizcha sotilib ketsa, bu noto'g'ri ish bo'lib qoladi. Shuning uchun kelishilgan holatda kelish ish bo'lmaydi, xudo xolasa. Mana bir yana ko'rsatib o'taman. Mana bunimiz 10 quloq raqami, mana bunimiz 16 ekan, 12. Bir kelar. Ya, etdigu mana 20 oqqa bittasini quloq raqami 20, Estonniki 75. Mana oyoq qismlarini ham bir sizlarga ko'rsatib o'tayga. Mana. Mana. Video uzoq bo'lib ketgan bo'lishi mumkin, lekin ana nima deydi, tushunarsiz qilgandan ko'ra uzoqroq bo'lsa tushunarli bo'lgani yaxshi. Bular tabiiy sut ichib turgan buzoqchalar. Shuning uchun badani shunaqa, ana suxoy sutda yoki ana qaymoq olingan sutda boqilmagan. Xudo xolasi olib ketib bu yog'iga zo'r boqsangiz, zo'r bo'ladi. Yaxshi narsa hamisha pul. Olayotganda ham, sotayotganda ham, omonni sotmog'i bor. O'ylashib, maslahatlashib aloqaga chiqib ko'ringlar. 10 tasi bir joyda 5 million 800 ming so'mdan deyapmiz. Bir joyda bo'lsa kelishadigan joylari bor. Tanlab olishga sal narxi yo'q, yoqqa yo'q, yoqqa o'ynaydi. Kattaroq narxi sal oshadi, kichikroq narxi sal tushadi. Dastlabkalarimiz bor 12 ta viloyatga, lekin aytilayotgan summaning ichida bu yoq Andijon, bu yoq Samarqandgacha dastlabkasi ichida. Kartaga zakalat tashlaysiz, mol yetib boriladi. Hammaga rahmat. Kevurasi xudo xolasa, musofirda ishlayotgan ko'kalarimga xudo kuch quvvat bersin, hammamizga choramizga baraka bersin. Kevurasizlar. Hammaga rahmat. Dam olish kuni xayrli va maroqli va barakotli o'tsin. Hammamiz ham suvdamizga baraka bersin. Kevuringlar xudo xolasa. Nasrli buzoqchilar fermasi sizlarni kutib qoladi.